Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda JavaScriptdagi this kalit so'zi haqida batafsilroq o'rganamiz. JavaScriptda this deb bu hozirgi funksiyani ishlatayotgan obyekt tushuniladi. Agarda o'sha funksiya obyektni ichidagi funksiya bo'lsa, uni method deb chaqiramiz, buni bilamiz. Demak, agarda this kalit so'zi method ichida ishlatilsa, this o'sha method turgan obyektni ifodalaydi. Ya'ni this o'sha obyektga ko'rsatkich bo'ladi. Endi agarda this yozilgan funksiya tashqaridagi global funksiya bo'lsa, ya'ni obyekt tegishli bo'lmagan oddiy funksiya bo'lsa, uning ichidagi this global obyektni ifodalaydi. Agarda JavaScript dasturimiz brauzerda ishlayotgan bo'lsa, this window obyektini ifodalaydi. O'tgan darsimizda ko'rdik. Endi agar JavaScript dasturimizni node ishlatayotgan bo'lsa, this global degan obyektni ifodalaydi. Keling, thisni har xil holatlarda ishlatilishiga misollar ko'rib chiqamiz. Bitta obyekt yozamiz. Masalan, game degan obyekt bo'ladi. Uni title degan xossasi bo'ladi. Va bitta play degan metodi bo'ladi. Metod ichida thisni konsolga yozib qo'yamiz. Endi pastda game obyektini play metodini chaqirib yuboramiz. Fayl saqlab, dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Natijada mana shu game obyekti konsolga chiqarildi. Bu holatda this play metodini ichida chaqirilganligi uchun play metodi game obyektiga tegishli. Demak, this mana shu game obyektini ifodalaydi. Endi thisni global funksiya ichida ishlatilishiga misol ko'ramiz. Obyektdan tashqarida bitta funksiya yozamiz. Masalan, play game degan. Endi uning ichida konsolga log yozamiz. Va thisni yozib qo'yamiz. Endi buni chaqirmasdan play game funksiyasini chaqirib yuboramiz. Fayl saqlab, dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Ushbu holatda JavaScriptni node yordamida ishlatganimiz uchun konsolga o'sha global obyekti chiqarildi. Demak, bu safar thisni global funksiyasiga chaqirdik va dasturimizni node yordamida ishga tushiramiz. Shuning uchun bu yerdagi this node'dagi global obyektini ifodalaydi. Demak, mana uni konsolda ko'rib turibmiz. Juda katta obyekt. Keling, endi thisni konstruktor funksiyasi ichida chaqirib, natija qanday bo'lishini tekshirib ko'ramiz. Buning hammasini o'chirib tashlaymiz va yangi funksiya yozamiz. Katta harfdan, masalan game degan, uni title degan parametr bo'ladi. Endi this title teng bo'ladi title'ga va konsolga this obyektini yozib yuboramiz. Fayl saqlab, endi mana shu game obyektiga tegishli bo'lgan yangi o'zgaruvch e'lon qilamiz. Roblox bo'ladi uni oti. New game obyekti. Endi unga argumentiga masalan Roblox deb qiymat beramiz. Fayl saqlab, dasturimizni ishlatamiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. Demak, agar this konstruktor ichida ishlatilsa, u yangi tuzilgan obyektni ifodalar ekan. Esingizda bo'lsa, new kalitini ishlatganimizda JavaScript yangi bo'sh obyekt tuzib qo'yadi. Demak, bu holatda this o'sha yangi obyektni ifodalaydi. Endi thisni ishlatilishiga yana ba'zi misollar ko'rib chiqamiz. Keling, bu kodni o'chirib tashlab, mana bizda game degan obyektimiz bor.
Unda title va char degan xossalari bor. Demak, title oddiy string turidagi o'zgaruvchi, char esa string elementlaridan tashkil topgan to'plam. Ko'rib turganimizdek, unda show char degan metodi ham bor. Keyin mana shu metodning kodini birgalikda yozamiz. Buning ichida obyektimizdagi char to'plami bo'ylab for each loop yordamida yurib chiqamiz. Demak, this nuqta cars nuqta for each chaqiramiz. For each metodiga argument sifatida callback funksiyasini berib yuborishimiz kerak. Uni birinchi argumenti callback funksiyasi, ikkinchi argumenti esa callback funksiyaga beriladigan argument. Keling callback funksiyasini yozamiz. U funksiyaning argumenti cars to'plamidagi element bo'ladi. Demak, unga car deb nom beramiz. Va funksiyaning ichida mana shu car elementini konsolga chiqaramiz. Car. Endi pastroqqa tushib game obyektini show cars metodini chaqirib yuboramiz. Dastur ishlatamiz. Demak, bu yerda this mana shu game obyektini ifodalayapti, chunki u show cars metodining ichida yozilgan. Endi faraz qilaylik, konsolga chiqarishda har bitta mashinaning yonida o'sha o'yinning nomini ham chiqarishimiz kerak. Demak, buning uchun quyidagicha kod yozishimiz mumkin. This nuqta title xossasi virgul car deb konsolga mana shu ikkita narsa chiqarilishi kerak. Keyin fayl saqlab ishlatib ko'ramiz. Natijada konsolga title xossasining o'rniga undefinedli chiqib keldi. Buning sababini aniqlash uchun konsolga this title emas, keling this o'zini chiqarib ko'ramiz va u nimani ifodalayotganini bilib olamiz. Juda qiziq. Demak, this cult so'zi bu yerda game obyektini emas, balki global obyektini ifodalayapti. Lekin bu funksiyamiz game obyektining ichida-ku, bu yerda this game obyektini ifodalash kerak-ku degan savol tug'ilishi tabiiy. Bu savolga javob. Chunki this bu yerda callback funksiyasi ichida yozilgan. Bu funksiya esa oddiy funksiya va game obyektini hali ham bittagina metodi bor, show cars degan. For each'ni ichidagi funksiya esa global obyektiga tegishli bo'lgan anonim funksiya. Shuning uchun ham this bu holatda global obyektni ifodalayapti, game obyektini emas. Xo'p, unda biz baribir o'yinning nomini har bir mashina oldida ko'rsatishimiz kerak. Bu muammoni yechishni bir necha xil yo'llari bor. Birinchi yo'li quyidagicha. Esingizda bo'lsa, for each metodining ikkinchi parametri ham bo'lishi mumkin. Demak, birinchi parametri mana shu callback funksiyasi edi. Uning ikkinchi parametri esa shu funksiyaga beriladigan argument bo'ladi. Demak, virgul qo'yib argument sifatida this obyektini berib yuboramiz. Demak, funksiyani chaqirishda yuqorida thisni show carsda ishlatganimiz uchun this bu yerda game obyektini ifodalayapti. Endi uni argument sifatida for each'dagi callback funksiyaga berib yuborsak, shunda this game obyektiga ko'rsatkich bo'ladi. Fayl saqlab, yana dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Mana bu safar ko'rib turganimizdek, har bitta mashinaning yonida o'sha this yozilyapti, ya'ni this game obyektining o'zi. Demak, endi dasturimiz to'g'ri ishlayapti. Keling, uni to'g'rilab qo'yamiz. This title chiqaramiz va dasturimizni yana ishlatib ko'radigan bo'lsak, mana maqsadimizga erishdik. Endi JavaScriptda hamma metodlarga ham argument berib yubora olmaymiz. Keling, for ichdagi ikkinchi parametrni o'chirib tashlaymiz. Bunday holatda muammoni yechishni yana bitta yo'li bor. Show cars metodi ichida yana bitta o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Masalan, uni nomini
z deb beramiz va unga this ni qiymat qilib berib yuboramiz. Undan keyin for each ni callback funksiyasining ichida this emas, balki mana shu z o'zgaruvchisini ishlatamiz. Fayl saqlab, dasturimiz yana ishlatib ko'radigan bo'lsak, mana bu yechim ham xuddi oldingidek natija qaytardi. Ammo bu usul yaxshi usul hisoblanmaydi, undan foydalanmang. Undan ko'ra muammoni eng to'g'ri va yangicha yechimi bor. Bu chiziqli funksiyadan foydalanish. Chunki chiziqli funksiya ichida this ishlatilganda u doim yuqoridagi this ni ifodalaydi. Ya'ni chiziqli funksiyani chaqirayotgan tomondagi this ni ifodalaydi. Demak, keling z ni o'chirib tashlaymiz va bu yerda this ni qoldiramiz. Demak, funksiyaning o'rniga chiziqli funksiyani ishlatamiz. Mana shunday. Fayl saqlab, dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Mana natijani ko'rib turibmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.